Xo'p. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Tinch Rasul va bu videoda tarixda birinchi marta Amerika o'zbekistonliklar uchun 10 yillik viza berishni joriy etmoqchi. Bu nima degani? Instagramda yoki boshqa YouTube'da shortsda ko'rgandirsizlar. Asosan Instagramda meni ham qulog'imga chalindi. Va shuni детально qilib tushuntirib beraman. Baribir Instagramda ko'rdingiz, tushunmadingiz, ular nima deyishgan. Tarixda birinchi marta Amerika o'zbekistonliklar uchun 10 yillik viza berishni ko'rib chiqmoqda. B1, B2 vizasi deyilgan. Ko'pchilik bilmaydi, миграционный bilim 90% odamda nol. Buni albatta to'g'irlash kerak. Bu yangi rubrika, migratsiya bo'yicha yangiliklarni olib chiqamiz. Вообще butun dunyo bo'yicha Shengen vizalari bo'yicha, Avstraliya vizalari bo'yicha, ish bo'yicha yoki turistik viza bo'yicha hamma bilimlarimni o'rgatishga harakat qilaman. Ну, sizdan hech narsa ketmaydi, shunchaki bittagina layk bosib qo'yasiz va kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, shunchaki obuna bo'lib qo'yasiz va agar shunaqangi rubrika yoqqan bo'lsa sizga, videoni oxirigacha ko'ring, agar yoqsa, kommentariyaga albatta yozing, men o'qiyman hammani kommentariyasini. Shunaqa yangiliklarni olib chiqing, ko'proq qiziqarli va foydali ma'lumotlarni deb yozsangiz, men motivatsiya olib yana har kuni yokida 2 kunda bir marta shunaqangi yangiliklarni dehqonchasiga tushuntirib beraman. O'zizga moslab tushuntirib beraman, ya'ni chapanichasiga tushuntirib beraman. Ya'ni Instagramda aytishyaptiki, Amerika birinchi marta viza bermoqchi 10 yillik. Xo'p, bu nima? Kimlar uchun? B1 nima? B2 vizasi nima? Bizga qanday foydasi bor? Har bitta yangilikda именно sizga moslab turib, yaqinlashtirib tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Haqiqatdan ham O'zbekiston amerikaliklar uchun без viza, vizasiz rejimini qo'llashni boshladi. Ya'ni Amerika fuqarolari O'zbekistonga без viza kira oladi. Endi javob bo'lyaptiki, Amerika 10 yillik viza bermoqchi. Bu B1 va B2 vizasi. Do'stlar, iltimos, sizlardan obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Meni ko'rayotganlarni 86% obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Iltimos, sizlardan shuni to'g'irlab qo'yaylik, bu nohaqlik. Shunchaki bu nohaqlikka siz chek qo'ya olasiz. Xo'p, ketdik. B1 va B2 vizasi nima? Birinchi o'rinda B1 vizasi, bu biznes vizasi. Ya'ni masalan, biznes uchrashuvlarga borsangiz bo'ladi Amerikaga, konferensiyalarga, seminarlarga, treninglarga qatnashish uchun beriladigan viza. Yokida bir hamkoringiz bo'lsa, u bilan muzokara olib borish uchun Amerikaga borsangiz bo'ladi. Ya'ni yoki shartnomani imzolash uchun borsangiz bo'ladi. Da B2 viza esa bu turistik viza hisoblanadi. Masalan, birorta bir здания ni ko'rgani bormoqchisiz yoki Amerikaga aylanishga bormoqchi bo'lsangiz yoki sizga taalluqli joyi, agar Amerikada qarindoshlaringiz yashaydigan bo'lsa, ular sizga taklifnoma jo'natsa, yaqinlaringizni ko'rish uchun borsangiz bo'ladi. Masalan, deylik, green card yaqin, green cardni deylik, o'g'lingiz yutdi, o'zi o'ynagan, oilaviy o'ynamagan, maktab bitirgan, o'zi o'ynagan, ya'ni 18 yoshdan yuqori, 11 sinfda bitirgan va green card yutgan. Ketdi, 6 oy, 7 oy, 1 yil bo'ldi. Endi ota onasini yoki yaqin qarindosh bo'lishi kerak. Ota onasi yoki aka ukasi bo'lsa, ularga shunaqangi taklifnoma jo'natsa, siz B2 vizasiga topshirasiz va sizga 10 yillik viza beriladi. Mana shu joyi plyus. Lekin green card yutib ketgan bo'lsa, B2 vizasiga faqatgina yaqin oila a'zolari, ota, ona, aka, uka, singil, opa topshira oladi. Ya'ni amma, xola, tog'a, amaki topshira olmaydi. Kurslarga qatnashish uchun sertifikat bermaydigan. Ya'ni bu degani, sertifikat berib qolsa, u diplom yoki sertifikat berib qolsa, bu ancha yillik bo'ladi. Ya'ni podkursga borsa, 1 yillik podkurs olinadi o'zi aslida. Ya'ni bu vizani bitta qonun qoidasi bor, tushuntiraman. Nima uchun bakalavrga emas yoki magistrga emas? Chunki ularga 1 yillik beriladi, keyinchalik cho'zib cho'zib 4 yil yoki 1 yildan 2 yilgacha cho'zsa bo'ladi. A bu vizani bitta nozik joyi bor, o'shaning uchun anaqa uzoq muddatga berilmaydi, lekin 10 yillik. Qanday uzoq muddatga berilmaydi, lekin 10 yillik? Hozir tushuntiraman. Demak, B1 va B2 vizasi ishlash, diqqat qiling, o'qish yoki ko'chib o'tish huquqini bermaydi. Endi 10 yillik viza degani nima degani? Ya'ni sizga stiker uriladi, 10 yillik amal qiladi u viza stikeri. Lekin har bir marta Amerikaga bir marta, masalan, vizani oldingiz, 10 yillik stiker urildi. Siz Amerikaga bordingiz, 6 oygacha vaqt beriladi sizga qolishga. Shuning uchun ham o'qish uchun emas bu. O'qishda bir yil beriladi, ya'ni ikkita bahor va kuzda o'qilsa, ya'ni общий bir yil bo'ladi. Ta'til 3 oy, 3 oy, 6 oy. Ho'p, bu vaqtni uzaytirish orqali ko'proq qolish mumkin, lekin uzaytirish uchun asos bo'lishi kerak, ya'ni sabab bo'lishi kerak. Ya'ni shu, agar sizga qaysitiri ma'qul keladigan bo'lsa, sizni maqsadingizga muvofiq bo'layotgan bo'lsa, to'g'ri kelsa, harakat qilib ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, green card yaqin. Kimga anketani ishonchli qilib to'ldirib berish xizmati kerak bo'lsa, albatta kommentariyada личка qoldiraman, o'sha личка ga o'tib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, Rossiyadan turib o'ynanglar, xohlasanglar, Turkiyadan, xohlasanglar, O'zbekistonni birorta bir joyidan turib o'ynasanglar ham bo'ladi. 100% ishonchli, o'zim tavsiya qilaman. Ho'p, do'stlar, agar shunaqangi rubrika yoqqan bo'lsa sizga, albatta layk bosingda, imkon qadar o'zingizni fikringizni yoki savolingizni, keyingi videoda ish topish bo'yicha video qilaymi, turistik viza olish bo'yicha video qilaymi, Angliyaga mavsumiy ish bo'yicha video qilaymi yokida Amerikaga boshqa viza turlari orqali borish haqidami yokida Kanadaga turistik vizasini olib ish uchun borsa bo'ladimi yoki Angliyaga mavsumiy ishga borib turib neligan bo'lib ishlasa bo'ladimi, qaysi mavzu haqida video qilay. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, charchamanglar. Sizlar bilan Tech Rasul. Ajratgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar. Hammaga rahmat.